Ko'chma do'kon kerak bo'lsa, mana shunaqa chiroylilari. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar. Fast food uchun qilindi bu. Farg'ona shahrida tayyorladik, Quvaga ketadi. 8 metrga 4 metr. Juda ham baquvvat. Poltaxta 10 tonna un bosaverasiz bemalol, qo'rqmasdan. Потолок lari ham endi mijozlar tanlagan bu ranglarni. Polini endi o'zimiz qilib beramiz, chunki mana shu rang kirchimol bo'ladi, tuproq tashqaridan kirganda turpoq bo'ladigan bo'lsa, elektromontaj qilingan. Faqat lampasini qo'ymaymiz, счетчик ni qo'ymaymiz. O'zinglar qo'yib olasizlar ularini. Do'kon chiroyli bo'ldi, rostdan ham. Narxi 65-66 million mana shulari, 8 to'rtlari. Aynan mana shu razmerdagi 5-6 million u yoq bu yoqqa farq qilishi mumkin, nimadir o'zgarsa. Lekin iloji boricha baquvvat qilishga harakat qilyapmiz, puliga yarasha qilib. Har xil o'lchamda qilganmiz. Profilimizga o'tib ko'ringlar. Instagramda, YouTube, TikTokda Nurli uylar. Farg'onada, Samarqandda filiallarimiz bor. Bu hozir Farg'onada qilganimiz. Bu yoqda yana bittasi qilinyapti. Ilgari kuni bitta ketdi bu yerdan. Chiroyli qilib beramiz, xudo xohlasa, sizlarga ham. Har xil maqsadda foydalanish mumkin. Oziq-ovqat magazini, kiyim magazini, fast food, bankama, sartaroshxona, ofislar. Do'konlarimiz juda ham chiroyli, baquvvat. 10 marta ko'tarib tushirgan kafolat beramiz. Xudo xohlasa, 50-60 yil xizmat qiladi.